Assalomu alaykum hurmatli talabalar, sizlar bilan navbatdagi mavzumiz aloqa liniyalari tarkibi va ularning xususiyatlari haqida bo'ladi. Demak, mavzumuzni boshlaymiz. Ko'rib turganlaringizdek, aloqa liniyalarida ishlatiladigan kabellar bu yerda keltirib o'tilgan. Asosan biz siz bilan ko'rib o'tadiganimiz vita juftligi, ya'ni vita para yoki optik tolali kabellar haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'lamiz. Demek bir yerde işte tarmoq tarmoqlarning rivojlanish tarixi haqida qisqacha ma'lumot keltirib o'tilgan. Demek biz bugün sizler bilan simli, ya'ni LAN ya'ni local area network, lokal tarmoqlarni qurishda keng qo'llaniladigan kabellar va ularning ulagichlarining asosiy turlari haqida gaplashamiz. Demek birinci tur kabelimiz bu bölgede bizde koaksiyal kabeller, yani bu koaksiyal kabeller işte televizyonda işletilen kabeller gibi cüde yokuşaş bölü. Bunlar asosan tezligi, ulan ötgesiz tezligi 10 megabit sekund geçe bölgede. Asosan bina içlerde, yani bina içindeki tarmak ne olsa kılıçta işletilen. Koaksiyal kabel, bunlar demek kabeller 4 katlamdan tashkil topgan bölüm. Bunun en içki katlamı metal simdan iborat bo'ladi. Bu izolyatsiya bilan o'ralgan bölüm, bu 2 katlamni tashkil qiladi. Va demek 3-chi katlam izolyatsiyasi yupqa metal ekran bilan qoplangan bo'lib, 4-chi katlam plastik katlamdan iborat bo'lib, bu 3-ta katlamni qoplaydi. Koaksiyal kabel simining asosiy afzalligi, demak uning katta kenglikda ishonchli chastotalarga, ishchi chastotalariga ega bo'lganligi tufayli katta hajmdagi ma'lumotlar oqimini juda tezlikda uzatish imkoniyatiga ega. Va bu imkoniyat yuqori tezlik bilan ishlaydigan lokal kompyuter tarmoqlarini yaratish imkonini beradi. Koaksiyal simlarning ikinci afzalliklaridan bittasi, demak turli tashqi qarshiliklarga chidamliligi va nisbatan uzoq masofaga ma'lumotlarni uzatish mumkin. Demak signal shaklida albatta uzatish mumkinligidir. Demak koaksiyal simlar uchun qabul qilingan andazalar mavjud. Demak u internet kompyuter tarmog'i uchun yo'g'on simli, ya'ni taxminan qo'lning katta barmog'i ko'rinishda yo'g'onligida deb ham yuritiladi. Bundan tashqari yo'g'onligi taxminan kichik barmoq yo'g'onligida ham bo'lishi mumkinligi aytib o'tilgan. Yuqorida demak aytilgandek, simlari to'g'ridan-to'g'ri kompyuterga ulab bo'lmaydi. Maxsus demak qo'shimcha bog'lovchi sifatida BNC, ya'ni bog'lovchi ulagich yordamida ulanadi. Koaksiyal simning asosiy xususiyati uning interfeysi bo'lib hisoblanadi. Ya'ni uning u yordamida deyarli barcha turdagi tovush, video, audio va hokazo signallarni uzatish imkoniyati mavjud. Demak BNC ulagich ko'rinishi quyidagicha. Demak kabelning uchiga ulanadi, uchlariga va ulanadi va demak kompyuterga maxsus o'sha plata yordamida ulanadi. BNC T ulagichi, demak bu kompyuterning asosiy magistraliga ulanish uchun demak ishlatiladigan training bo'lib hisoblanadi, ya'ni ulagich. Uning demak dizayni quyidagicha demak turibdi. Birdaniga 3-ta ulagichni o'z ichiga oladi. Ulardan biri demak tarmoq kartasidagi ulagichga ulangan, qolgan 2-tasi esa magistral 2-3ning ulash, ya'ni kabellarning qolgan 2-ta 3ini ulash imkoniyati mavjud. Demak yuqoridagi demak bizda BNC T ulagichli komponent bo'lib hisoblangan bo'lsa, demak quyidagisi esa BNC barrel ulagichi, ya'ni magistral kabellarni
o'rtasida kabellar orasida ishlatiladigan kabel yoki kabelni to'g'ridan to'g'ri o'sha qurilmaga ulash uchun ishlatiladi. Yoki umuman olganda kabellar uzilgan, yirtilgan uchlarini ulash uchun ham ishlatiladi. Demak, BNC terminator bu signalning kengligi signalning kengligini tarqalishini blokirovka qiladigan qurilma bo'lib, kabelning ikkita uchiga qo'yilishi mumkin. Ya'ni topologiya mos ravishda o'sha boshlanish va tugash nuqtasiga o'rnatiladigan qurilma bo'lib hisoblanadi. Koaksial kabelga asoslangan tarmoqning ishlashi uchun muhim emas bo'lib ham hisoblanadi. Demak, hammasi bo'lib ikkita terminator talab qilinadi. Ulardan biri majburiy ravishda asoslanishi kerak bo'lib hisoblanadi. Navbatdagi kabel turimiz bu juft o'ramali, ya'ni UTP kabel deb kabellar turiga kiradi. O'ralgan juft simlari esa eng arzon va bugungi kunda keng tarqalgan bo'lib hisoblanadi. Keng tarqalgan kabel turlariga kiritiladi. O'ralgan juftlik asosidagi kabellar bir nechta juft dielektrik, ya'ni plastikli qobiqdagi izolyatsiyalangan buralgan mis simlarni tashkil qiladi. U ancha egiluvchan va joylashtirilishga qulay bo'lib hisoblanadi. Odatda kabelga 2 yoki 4 o'ralgan juftliklardan kabellar umuman 2 yoki 4 o'ralgan juftliklardan iborat bo'ladi. UTP, ya'ni to'ldirilgan nomi unshielded twisted pair, ya'ni himoyalanmagan o'ralgan juftlik deb ataladi. Demak, UTP qisqacha himoyalanmagan o'ralgan juftlik. O'zining plastik himoyasiga ega bo'lib, o'tkazgichlarga qo'shimcha ravishda ortiqcha qismlar ishlatilmaydi. Foiled, ya'ni himoyalangan o'ralgan juftlik bo'lib hisoblanadi. Bu demak foiled, ya'ni folga o'ralgan juftligi bo'lib hisoblanadi. Ushbu kabelning barcha o'tkazgichlari umumiy folga ekraniga ega bo'ladi. Shielded, ya'ni himoyalangan o'ralgan juftlik bu asosan har bir juftligi demak o'ralgan himoyalangan ekranli bo'lib hisoblanadi. Va screened foil twisted pair bu demak folga bilan o'ralgan juftlik, ya'ni ekranli folga o'ralgan juftlik deb aytiladi bu kabel turi. Ushbu kabelning har bir jufti o'zining folga bilan o'ralgan va barcha juftliklar mis ekranga joylashtirilgan bo'lib hisoblanadi. Screened foiled unshielded twisted pair bu yana himoyalanmagan folga ekransiz burilgan juftlik deb aytiladi. Himoyalanmagan ekranlangan himoyalanmagan ammo ekranlangan o'ralgan juftlik mis va folga bog'laydigan ikkita ekran bilan ajralib turadi. Juft o'ramli UTP kabellar ekranlangan STR o'rama juftlik holatida har bir o'ralgan juft kabel nur sochishini kamaytirish uchun tarqalish tashqi elektromagnit halaqalardan, ya'ni tashqi ta'sirlardan himoyalanishi va juft simlarning bir-biriga krastallik, ya'ni chorrahali qoplanishlari o'zaro ta'sirini kamaytirish uchun metalli ekran qobiqlariga joylashtirilgan. Bunga misol qilib oladigan bo'lsak, uzatish tezligida signalni so'nishi, ya'ni kabelda yurish bo'yicha uning darajasining miqdorining pasayishi koaksial kabellarga qaraganda ancha yuqori. Agar yana halaqit qiluvchilardan past himoyalanganligini hisobga olsak, demak bu anchagina tushunarli bo'ladi. Nima uchun demak o'ralgan juftliklarga asoslangan holda aloqa liniyalari ancha qisqa bo'ladi. Demak odatda 100 metr masofada bo'ladi. Bugungi kunda esa 100 megabit sekundgacha uzatish tezligini oshirish
Böylece işler olup borulmakta. Demek ki şu tezlikte, şu uzaklık, masafada. Demek bundan keyingi yangiçe tur kabellerimiz bu optik tolalı kabeller böyle bir soplanadı. Optik tolalı kabel bu en zamanı aloka linyaları yani aloka medya böyle bir soplanıp. Folder optik kabel yani İngilizcesi gayetede gelmişsek optik tolalı kabel bu Özbekçesi en işe onçluğu ve cüda tez. Şu bulamburga cüda kımmat ham. Kımmat ham böyle bir soplanadı. Oralık masrafası 100 kilometre geçe kullanıladı. Ötkazış tezlik 2 gigabit sekundi geçe bölüşü mümkün. Demek optik tolalı değilişige sebep yorulduk. Kuvvetinden tolalar orkalı boşka enerji turge aylantırılışıdır. Demek bunda isimlerinin diametre bir neçe mikro bölüldü ve ulanın katlam bilen taşkardan ise himoyavi koplam bilen koplangen bölüldü. Birinci optik tola isimler şişe demek materyalden tayorlangen idi. O zaman ise onun örneği plastik tolalar işletilmokta. Optik tolalı demek kabelin görünüşü demek bana böyle de resimde görüştüm ötülgen. Kabelin iki de asosiy turu mavcud. Bitti bir rejimli ve köp rejimli. Demek üç bu turlar orasındaki asosiy farklar kabildeki yorulluk, nurlarının turlu hıl uzatılışı usullerine boğuluk bölüp hesablanadı. Demek optik tolalı kabelin sıkış üçün turlu hıl da dizayndaki ve işonçlilikteki köplab ulagichlar va ulagichlar qo'llaniladi. Ular orasida demak eng mashhurlari mana ko'rib turibsizlar, mana shulardan. Shular bo'lib hisoblanadi. Ya'ni kategoriyalari va turlari. Demak optik tolali kabelning afzalliklari shundan iboratki, uzatish tezligi shunchaki ajoyib bo'lib hisoblanib, nazariy jihatdan optik tolali kabelning qobiliyatiga ega ma'lumotlarni uzatish tezligi qo'llab-quvvatlaydigan bunday tarmoq uskunalar mavjud emas. Bundan tashqari demak bunday kabel uchun shovqin ya'ni pamex hech qanday dahshat emas, ya'ni qo'rqinchli holatga olib kelmaydi. Xo'sh, optik tolali kabelning kamchiliklari juda katta. Demak kabel va unga yordamchi jihozlar narxi sal qimmat. O'rnatish jihatdan ham sal qiyinchilik mavjud va demak narx jihatdan keladigan bo'lsak ham o'rnatuvchilarni narxi ham juda qimmat turadi. Bundan tashqari demak bunday kabellarni o'rnatish uchun maxsus vositalar va master mahorati albatta talab etiladi. Qisqacha demak ma'ruzamiz shundan iborat. Agarda savollar bo'ladigan bo'lsa, marhamat, javob berishga harakat qilamiz. Rahmat.